Lazzaro ko'tarolmas ekan, bunaqa nimalasini. Yo'qchini qarang buni. Qaytar, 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 mana bu his ham вообще cho'pki narsa ekan lekin. Chaqiray bironta xonada gaplashib o'tiramiz. Juda kuchli narsa ekan lekin. Bu mani singlim bo'ladi. Oh my God. Nima bo'ldi? Ya'ni olov toppa yo'qmi nima? Telefondan bitta qiz rasmini ko'rib qoldim, kuchli narsa ekan desam, singlim deb qo'yib qo'ysa bo'ladimi? G'iltim, чёрт, лох, блин. Olov akam bo'ladi. Qo'llaring silsin, sanlarni qo'llaring. Kim o'lar? Aka, shuni yumshoq tashlab qo'ying. E, ukam, ko'zingga nima qildi? Ana ikkita aka olov bilan hozir. Qo'yib yotibdi. Mana ro'paradagi barda ishlaydigan aka ukalarmi? Ha, o'sha ikkalasi. Kim o'lar? Ular mani o'g'illarim bo'ladi. Oy, qo'llaring silsin sanlarni. Ha, ukajonim, tinchlikmi? Hozir onasi bo'lib chiqsa edi bu endi. Tinchlik, tinchlik. Mana bu mashinaga turtilib ketib qoldi. Nima? Bu mani mashinam bo'ladi. Diddly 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 diddly.